Qanday o'zi? Bo'lyaptimi? BYDni qarang, BYDni. Ana BYD. BYD ham mindik, nasib qildi. Ay, mashalloh. Mana. Mana bo'larkanmi? Ko'rinyapmanmi o'zi? Ketyapmiz. Aka, uyga olib borishib qo'ying dedi. Mashinangizga qaytarib olib kelib qo'yaman dedi. Zapravkadan uyiga olib ketyapmiz. Oq mashinada qaytarib olib keladi meni. Bo'ldi. Omma lekin haqiqatdan yumshoq, zo'r mashina ekan-da. Вообще klass. Qarang, salonlarini вообще dahshat.